assalomu alaykum azizlar qalaysizlar demak yetmish to'rtinchi paragrafni boshlaymiz mavzusini ham yechimini ham o'zini bittada qilib oamiz demak yechimlarni qaysini yechib beraman o'shani yozib olay yozmabman esimdan chiqyapti qaranglar ikkinchini keyin oltinchini keyin sakkizinchini ana undan keyin mana bu yoqda ham uchta bor adashmasam to'rtta ekan o'n sakkizinchi o'n to'qqizinchi yigirma ikkinchi va yigirma beshinchi shu bilan taom o'zi oson mavzu narigi mavzuga o'xshagan oson demak e, tovushning xossalari tovush hodisalarini boshlaymiz o'sha şey, o'zlaringiz biladigan kitob shu uzoqov fizika to'plami to'qson olti ikki ming uch deb ishlaysizlarku ayrimlaringiz o'sha şey, kitob shu demak e, tovush nima birinchidan o'shani yozamiz bir tovush tovush ana bu tovush degan narsa yozamiz ta'rifini mexanik to'lqinlarning fazoda ya'ni muhitda tarqalishi deylik fazoda desak to'g'risi unchalik kelishmay qoladi mexanik to'lqinlarning biror bir muhitda tarqalishi ya'ni havoda yoki boshqa joyda masalan nima degani u nima degani mexanik to'lqinni fazoda tarqalishi tovush Biz eshitib turibmizku tovushni to'g'rimi gapiryapman mana siz eshityapsiz gapiryapman eshityapsiz to'g'rimi ana shu qanday sodir bo'ladi mana bu ham mana mexanik to'lqin o'zi va mexanik to'lqini biror bir muhitda tarqalsa ana shu tovush bo'lib bizga eshitiladi ya'ni mana bu eshitdingizmi mana buni bunday qilganimda nima bo'ldi ya'ni bu tebranadi ma'lum bir chastotada va o'sha chastotada tebrangan paytida nima bo'ladi ana shu joydagi havo molekulalarini nima qiladi o'sha tebrantiradi mana tebrandi qandaydir chastotada va o'sha yerdagi havo molekulalarini ham o'sha chastotada tebrantirib yubordi va o'sha havo molekulalari tebranib kelib qulog'imni ichiga kirib o'sha bolg'acha bo'ladiku tiq turadigan o'sha bolg'achani tebrantiradi va natijada tovush mening qulog'imgacha yetib keladi tushunarlimi ana shu demak tovushni tarqalishi ekan şey yoki mana gapiryapman eshityapsiz gapiryapman eshityapsiz qanday bo'ladi u gapirayotganimda tovush paychalarim bormi tovush paychalarim tebrantirib mana og'zimni qipsam mana tovush har xil bo'lib chiqadi qilib to'g'rimi mana har xil tovush chiqaveradi demak uni o'zimiz mana bu yerdan gapirib gapirib moslashtiramiz yosh paytimizdan sekin sekin keladi u gapirishni mashq qilamiz ya'ni tovush paychalarini tebrantirib ma'lum bir tovushlarni chiqarib o'shalarni moslashtiramiz to'g'rimi ana tovush paychalar nimani tebrantiryapti mana va u o'sha yerdagi biz havoni nima qilyapmiz tebrantiryapmiz havo tebranishi natijasida u havo tebrangandan keyin yana o'sha qulog'imizga kirib havo molekulalari boyagi qulog'imizdagi bolg'achalarni tebratadi va natijada biz tovushni eshitamiz qaranglar judayam bir mo'jizali narsa mo'jizaviy endi tovush to'lqinlari vakuumda tarqalmaydi deb yozib qo'ying tovush to'lqinlari vakuumda tarqalmaydi chunki mana o'zinglar ham juda ham yaxshi bilasizlar tovushni hozir gaplashdik qanday sodir bo'lishini u desam nima qilib yetib boryapti mana shu yerdagi havo molekulalari tebranib sizni qulog'ingizgacha vaa endi uyog'i elektromagnit to'lqinga aylantiryapti elektromagnit to'lqinni qaytadan mexanik to'lqinga aylantiryapti mexanik to'lqin tovush to'lqinlarini hosil qilib chiqib ketyapti xullasda sizga yetib borguncha endi qarang vakuumga kiraman endi vakuumga man kirib u deyolmayman vakuumda kirib de. bir narsani dang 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 qilib uradigan bo'lsak u yerda tovush chiqmaydi nima uchun dangillatib solganimda narigi narsa tebranadi mana bunday qilsam bir narsani dangillatsakda u tebranadi mayli lekin mana bu yerda tebrantiradigan narsasi yo'q ya'ni havo molekulalarini tebrantirib bizni qulog'imizgacha olib kelib berardi mana bu tovushni ya'ni tebranish chastotasini to'g'rimi chastotani olib kelib berardi endi vakuumda o'sha narsa yo'q hech narsa yo'q va natijada bunday qilamiz buni o'zi tebranib qo'yaveradi bu yerdagi tebranish chastotasini qulog'imizgacha olib keladigan narsani o'zi bo'lmaydi keyin eshitmaymiz ham u yerda ana ko'rdingizlarmi demak tovushimizni gaplashib bo'ldik endi tovushni xossalari biza inson qulog'ini eshitish chegarasi deb yozib qo'ying inson qulog'ini eshitish chegarasi ikkinchisi inson qulog'i nechi gersdan nechi gersgacha bo'lgan tovushlarni eshitadi insonni qulog'i mana o'n yetti gersdan yigirma ming gersgacha yigirma ming gersgacha yoki yigirma kilogers desak ham bo'laveradi demak o'n yetti gersdan yigirma ming gersgacha bo'lgan oraliqda bizni qulog'imiz qoyillatib eshitarkan endi bundan buyog'ichi bundan buyog'ini biz eshitmaymiz endi ayrim adabiyotlarda mana bu oraliq o'zgaradi ayrim adabiyotlarda o'n olti gers deyiladi ayrim adabiyotlarda yigirma gersdan yigirma ming gersgacha deyiladi bu nima judayam katta tafovut emas endi har kimni qulog'i har xilda mayli endi demak bundan kichkina tovushlar mana bu inson qulog'ini eshitish chegarasi eng past bo'lgan chegaradan kichkinalari infra tovushlar deyiladi infra tovush infra tovush demak Yani gersden, 20, 20 yani mana bu oraliqdagi tovushlarni biz tovush deb aytamiz. ya'ni o'n yetti gersdan yigirma ming gersgacha bo'lgan chastotadagi tovushlarni biz tovush deymiz ya'ni inson qulog'i sezadigan tovushlarni biz tovush deymiz mana bu endi undan kattasi mana bundan kattasi ultra tovushlar bo'ladi ultra tovush endi qarang mana bu nima degani 17 yetti gers yigirma gers xullas 20 gers, gers degani bu bir sekundda yigirma marta tebranadi degan tovush degan ya'ni mana bunday qilsam demak yigirmadan ko'p tebranyapti eshityapman bir sekundiga yigirmadan ko'p tebranish chastotasini chiqaryapti va eshityapman ya'ni yigirma ming gers bir sekundda yigirma ming gers chastotada tebransa ham nima bo'ladi biz uni eshitar eshitarkanmiz undan uyog'iga endi quloq vообще успetь qilolmay qoladi yorilib ketishi ham mumkin ya'ni u yigirma ming gers oa degani bir sekundda yigirma ming marta qarang bir sekundda yigirma ming marta tiqillatish kerakda boyagi bolg'acha undan u uyog'iga успеть qila olmas ekan demak bundan pastiga ham reaksiya bildirmaydida shuning uchun bundan pastini eshitaymiz undan u uyog'iga qila qilolmagani uchun ya'ni ulgur olmagani uchun bolg'achamiz ana shuni hisobiga biz eshitmaymiz eshitmaymizbu demak mana bu tovush ekan tovush oralig'i demak tovush mana shu oraliqda bo'lar ekan bundan kichkinasi mana bundan kichkinasi infra tovush undan uyog'i ultra tovush ekan ana ana demak mikrovolnovkalarni eshitgansizlar a mikro tovushlar chiqaradigan u boshqa narsa endi demak ha endi yana nimani tushuntirishim kerak edi de. demak uchinchi mayli ketdik yana esga kelaveradi hali shuncha narsa bor demak biz mana bu ehalot degan narsani eshitgan bo'lsanglar kerak ehalodlardan foydalanamiz ehalodlarda biz ya, asosan ultra tovushlardan foydalanamiz ya'ni chastotasi katta bo'lgan ehalod degani o'zi biror bir joydan biror bir joygacha bo'lgan masofani o'lchaydigan asbobda asosan dengizlarda de ishlatiladi dengizda nima bo'ladi ehalotda dengiz chuqurligini o'lchash deb yozib qo'ying uchinchi ehalodda dengiz chuqurligini o'lchash deb qo'ying mana masalan kema kemada ketyapmiz o'sha yer dengizni de sathidan qanday chuqurlikda joylashgan masalan dengizni chuqurligini de, aniqlamoqchimiz o'sha yerdagi mana bu yerdan nimani yuboramiz tovushni yuboramiz tovush boradi bir marta yuboramiz o'zi keyin qaytib keladi mana tegadida qaytib keladi manaunday qaytib keladi borib qaytib keladi o'sha borib qaytib kelish vaqtini biz inobatga olamiz va nima bo'ladi o'zi tink etib bir marta yuboradi ultra tovushni rrr qilib yuborib turmaydi tik qiladi tamom borib qaytib keladi o'sha tovush o'sha qaytib kelgan ilg'ab olgan payti уje biza uh, uyog'ini fizik hisob kitob qilamizda uh, nechi metr ekanligini ekranga chiqarib beraveradi muammo yo'q demak e s teng v t taqsim ikki formuladan foydalanamiz nima uchun vt t taqsim ikki chunki exoloddagi tovush borib o'sha masofaga i qaytib keladida mana shuning uchun o'zi bir marta biza faqat chuqurligini o'lchamoqchimiz to'g'rimi chuqurligini o'lchamoqchi bo'lsak bu masofa bizda chuqurlik bo'lyapti hozir nima uchun borib qaytib kelgani uchuna mana bu t bordi ham qaytib keldi demak masalan besh sekundda yetib borgan bo'lsa masalan t teng besh sekundda yetib e xullas borib qaytib kelgan bo'lsa biza mana bu yerga nima olishim kerak faqat borish vaqtini olishim kerak edida bizga borish vaqtini kamdan kam kamdan kam holatlarda beradi tovush deydi falon paytdan keyin qaytib keldi deydi tamom demak o'shaning uchun mana bu formuladan foydalanamiz tushunarlimi bu borib qaytib kelish vaqti o'sha tovushni biza ultra tovushni tinet bir marta judayam kam vaqt oralig'ida yuboramiz uni tin tamom ketadi qaytib keladi va qayt borib qaytib kelish vaqti mana bu o'sha ultra tovushimizni tezligi es o'sha chuqurlik bo'ladida yoki mana unday qilib o'lchaydigan asboblar ham bor mana bunday qilamizda tinqilib bir marta bosamiz bu yerda masofani ko'rsatadi ya'ni o'sha devorgacha bo'lgan masofani ko'rsatib turadi ya'ni devorga borib qaytib keladi tamom tushunaimi faqat ehalodda emas boshqa bunaqa masofani o'lchaydiganlarda ham ishlatsak bo'ladi ya'ni bir narsaga tegib qaytib kelish kerak bir narsa bo'lmasa o'lcha bo'lmaydi ketaveradida u ya'ni bu nima bu qanday hodisa bu mana hodisa ham deb qo'yibmizku an eshitdinglarmi aks sado bo'lib qaytadi ya'ni aks sado hodisasi tovushning akslanishi aks sado nimaga akslanadi o oh, deganimizda nima uchun qaytib keladi savol boradi tegadi teggan payti qanday chastota bilan tebranib teggan bo'lsa devor ham o'shancha chastotada tebranadi va devor tebrangandan keyin o'sha yerdagi havoni tebrantirib qaytarib yuboradi orqasiga bo'ldi tamom demak ham qaytib keladi ya'ni qattiq jismlardan qaytadi e, yumshoq jismlardan qaytmaydi u narsa qattiqroq bo'lgan narsalardan yaxshi qaytadi to'g'rimi ana e, demak bu ehalodni ham tushuntirdik yana nimalar bor edi a tovushni balandligi bilan qattiqligi nimaga bog'liq degan savollar bor hozir mana shuni yechimini qilib boshlayverdik o'sha yerda gaplashamiz demak mavzu tugadi yechimini gaplashni boshlaymiz tovushni balandligi bilan qattiqligi nimaga bog'liq degan savollardan boshlaymiz o'ziham adashmayotgan bo'lsa hozir yechimda gaplashib ketaveramiz yechimni keyin ko'ringlar iloji boricha boya aytdimku demak ikkinchi ikkinchi ana tovush balandligi nimaga bog'liq tovushni balandligi tovushning chastotasiga bog'liq bo'ladi s javob tamom buni yodlaysizlar majbursizlar hali yani yodlaydigan narsa b r to'rttami yodlaydigan narsa bor mana shu mavzuda yodlab ketishlaringiz kerak boshqa iloji yo'q ya'ni tovush baland bo'ladi chastotasi yuqori bo'lsa chastota yuqori bo'lsa tovush baland bo'ladi ya'ni uzoqroqqa yetib boradi chinqirgan paytingizda yetib boradida masalan aynan mana mana bunday qilib yodlab qo'ysa bo'ladi ayollarni ovozini tovushining chastotasi kuchliroq bo'ladi shuning uchun ularni ovozi uzoqdan eshitilib turadi baqirsang ham eshitiladi o qilib baqirishadiku tushunarlimi o'sha chastota demak kuchli ayollarni tovush chastotasi kuchli bo'lgani uchun ularni tovushi balandroq bo'ladi tushunarlimi endi baland degani u boshqa narsa qattiq degani boshqa narsa hozir qattiqligiga kelamiz manimcha adashmasam oltinchida qattiqligi tovushning qattiqligi nimaga bog'liq 6 oltinchida tovushning qattiqligi nimaga bog'liq Tovushning qattiqligi d javobga bog'liq ya'ni amplitudasiga bog'liq ya'ni nimaga yani <laughs> mana masalan erkaklarda ovozi durillab chiqadi demak erkaklarning ovozi qattiq ovozda. u baland degani boshqa narsa qattiq degani mana bunday bo'ladi hurmatli teletomoshabinlar deb ayollar unaqa gapira gapirolmaydida to'g'rimi o'zi majburlasa e ham iloji yo'q u narsani demak erkaklarni tovushini amplitudasi yuqori ekan o'shaning şey uchun tovushimiz qattiq Lek bo'ladi -ka lekin baland emasda qattiqda yetib boradida joyiga deydida ayollarniki baland bo'ladi unaqa ta'sir qilishi kamroq bo'ladi to'g'rimi baqirib baqirib ketaveradi ayol kishi e deysiz o'tiraverasiz -eh -de agar erkak kishi shunaqa baqirib qo'ysa bormu deydiku hamma joy bo'lib qoladi to'g'rimi yani. demak shuning uchun e, balandligi tovushning amplitudaga bog'liq erkaklarda amplituda kuchli ayollarda chastota demak adashib ketdim tovushni qattiqligi qattiqligi amplitudaga bog'liq erkaklarda tovushni qattiq bo'ladi ayollarda tovush baland bo'ladi uni chastotasi kuchli tushunarlimi bo'ldi tamom keyingisi tebranish amplitudalari bir xil deydi mana sakkizinchida tebranish amplitudalari bir xil chastotalari bir kilogers va bir megagers ekan bittasiniki bir kilo gers bittasiniki ikkinchisiniki bir mega gers ekan ana endi ultra tovushlarning energiya zichliklarini taqqoslang deb qo'yibdi endi energiya zishligi borku omega deb belgilanadi omega ham emas omegani judayam g'alati xili mana bunday borda o'shalarni bog'lashimiz kerak bir biriga energiya energiyaiik buni nima qilib bog'laymiz mana omega bir ya'ni tezlikning kvadratiga chastotani e, kvadratiga proporsionalda bu narsalar ya'ni biz mana buni bunga nisbatini olganimizda yani, omega deb yozaversak bo'laverardi xullas shu omega bor mana shu mana bunday qilib belgilanadi energiya zichligi tovushning energiya zichligi o'zi energiya zishliklarni ko'pchiligi mana shunaqa belgilanadi demak endi nyu birni kvadrati taqsim nyu ikkini kvadrati bo'lib qoladi tushunarlimi mana shundan hal qilib qo'yaverasizlar bu bir kilogersr bir megager uni usti olti mana bu uni usti o'n ikki bo'lib ketadi va natijada uni usti olti marta farq qiladi kelib chiqadi ya'ni ne ikki teng e, omega ikki teng 10 darajasi 6, omega 1 ekanligi kelib chiqadi muammo emas uni hisoblash to'g'rimi ana demak buni ham yodlash kerak ekan energiya zichligi tovushning chastotaning kvadratiga to'g'ri proporsional ekan tushunarlimi keyingisi yo'lovchi 1020 metr uzoqlikdagi radioda berilgan aniq vaqt signalidan foydalanib soatini to'g'irladi uning soati necha sekundda orqaga qoldi tovushning tezligi uch yuz qirq ana bo'lmasam masala ko'rdinglarmi yaxshi masala mana bitta yo'lovchi bor ekan bir ming yigirma metr uzoqlikda turgan ekan tovush chiqqan joydan boyagi bo'ng urilardiku oldinlari eslasanglar endi kattalar biladi tong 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 turardi soat o'n ikki bo'lganda yoki bir bo'lganda har soatda o'shanaqa chalinardi to'g'rimi o'sha tovushdan bu bildida soatini to'g'irladi soatini to'g'irladi o'zi bir ming yigirma metr uzoqlikda turibdi boyagi bon cholingan joydan endi tovushning havodagi tezligi deyapti uch yuz qirq metr taqsim sekund deyapti endi uni soati nechi sekundda orqaga qoldi deyapti haqiqatdan mana tovush yetib kelgan payti сразу belgiladida u mana qaranglar t teng s taqson v deymiz bo'ldi muammo hol bir ming yigirmani uch yuz qirqqa bo'lsak uch bo'ladimi demak uch sekundga orqada qolgan bo'ladi chunki tovush uch sekunddan keyin yetib keldi bong chalindi bo'ng qilgan tovush uch sekunddan keyin yetib keldi u eshitishi bilan belgiladi boyagi soatni demak soat baribir uch sekund orqaga qoldi degani tushunarlimi ha bo'ldi ejaob keyingisi o'n to'qqiz o'n to'qqiz tovush manbaidan biru yetti kilometr masofadagi to'siqdan qaytgan aksada tovushi tovush tawuş chiqarilgach o'n sekundda yetib keldi deyapti ya'ni manbadan biru yetti kilometr uzoqlikda turibdi bu 1700 Nə, bir ming yetti yuz metr degani tovushimiz o'n sekundda qaytib ketdi tovushni tezligini topib ber deyapti boya aytdim a o'sha akslantiruvchi nimadan o'n sekundda qaytib ketibdi bitta tovushn yubordik o'sha tovushimiz akslanib 10 sekunddan keyin qaytib keldi o'shanga yergacha bo'lgan masofani nima deb topamiz ya'ni vt taqsim ikki chunki bu T'imiz borib kelishga ketgan vaqtda u 1700 ming kilometr masofaga borgan va qaytib kelgan nechchi vaqtda 10 sekundda tushunarlimi bo'ldi v ni topamiz 2 s taqsim v e t ko'paygan bir taqsim o'n ana 10 ketdi 340 metr taqsim sekund ekan bo'ldi demak tovush tezligi uch yuz qirq metr taqsim sekund ekan mana bunda ham uch yuz qirq edi ana unda ham uch yuz qirq bo'ldi demak o'zi tovush havoda shunaqa tezlikda tarqaladi uch yuz uch yuz qirq oralig'ida bo'ladi tovushning havoda tarqalish tezligi keyin endi mana buni ham aytmapman mavzu o'tganda qaranglar shuning uchun mana masala tanlaymanda bu o'zi nima deydi qani yaxshi mavzu o'zi tovush ho'p oh, 20, 20, 20 yigirma ikkiga keldikmi yigirma ikkinchi bir muhitdan ikkinchi muhitga o'tganda mavzuga yozib qo'yinglar bir muhitdan ikkinchi muhitga o'tganda tovushning chastotasi o'zgarmaydi deb qo'ying bir muhitdan ikkinchi muhitga o'tganda tovushni chastotasi o'zgarmas ekandemak boshqa parametrlari o'zgaradi tezligi ham o'zgaradi to'lqin uzunligi ham o'zgaradi tezlik qanchaga o'zgarsa to'lqin uzunligi ham shunchaga o'zgaradi e, deb yozib qo'ying tushunarlimi tezligi qanchaga o'zgarsa to'lqin uzunligi ham shunchaga o'zgaradi endi 22-da ikkita punktni yozdingiz demak e, tovush deydi havodan suvga o'tganda uning to'lqin uzunligi o'zgardi deydi qanday o'zgaradi deydi tovushni havodagi tezligi 330 metr taqsim sekund o'sha tovushning suvdagi tezligi 1000 ming bir ming metr taqsim sekund ekan endi aytdik hozir hozirg aytdik demak tezlik qanchaga o'zgargan bo'lsa bir muhitdan ikkinchi muhitga o'tganda to'lqin uzunligi ham shunchaga o'zgaradi dedik lekin chastota o'zgarmay qoladi dedik ana demak to'lqin uzunlik qanchaga mana? tezlik qanchaga o'zgargan v suvdagini v havodagiga nisbatan bir ming to'rt yuz sakson beshni uch yuz o'ttizga bo'lamiz bo'ldi masala hal ya'ni tezlik nechi marta oshgan bo'lsa hozir bu yerda havodan suvga o'tganda to'lqin uzunligi ham shunchaga oshgan bo'ladi bir, bir ming to'rt yuz sakson besh bo'lingan uch yuz o'ttiz to'rt yarim marta ortgan bo'ladi mana demak to'rt yarim chiqdi javob demak to'rt yarim marta tezlik ortyaptimi to'lqin uzunligi ham to'rt yarim marta ortgan bo'ladi bo'ldi tamom keyingisi dengiz chuqurligi ehalod yordamida o'lchanyapti yani endi ehalodni boya e ko'rgandik mayli yana bir marta ko'rib ketamiz yigirma besh dengizni chuqurligi ehalod bilan o'lchanayotgan ekan o'sha ekhalot ultra tovushlari ikki sekunddan keyin impulslari yuborgan impulslari ikki sekunddan so'ng qaytgan bo'lsa deyapti ha ikki sekunddan so'ng qaytgan ekan tovushda boyagi tovushning suvda tarqalish tezligi bir ming to'rt yuz sakson ekan metr taqsim sekund ana endi dengizni chuqurligini aniqlang yana o'sha v suv t tasim ikki deymiz bo'ldi tamom ya'ni ehalodni gaplashdik borib qaytib kelgan bo'ladi ikki sekunda shuning uchun tni ikkiga bo'lishga majburmiz demak bir ming to'rt yuz sakson ko'paygan ikki taqsim ikki ketdi bir ming to'rt yuz sakson metr ekan o'sha dengizning chuqurligi demak mana 74. to'rtinchi paragrafimizni mavzulari ham yechimlari ham tugadi darslarimizni albatta boshqalarga ham ulashib qo'ying ana salomat bo'ling